oldimizda maqsadlarimiz bor. Xudo xohlasa mana hozir mana bu bir qiyin kunlardan chiqib olyapmiz. Allohga ming shukr qilamiz. Butun dunyo ham o'sha mana shu qiyin kunlardan, og'ir kunlardan, mana og'ir sinovlarni 1 yil boshimizdan kechirdik. Mana agar ishimga siramas bu. Xudo xohlasa mana bu oldinda yangi-yangi rejalarim bor, konsertlarimiz bor, o'sha shartnomalarim bor. Albatta, hozir endi qayerligini aytmayman, bu sir bo'lib qolsin. Sababi bu xudo xohlasa oktyabr oylariga, sentyabr oxiri oktyabr oylariga o'sha reja qilib turibmiz. Chet davlatda bo'ladi bu. Ajoyib bir opera teatri, go'zal opera teatri bittasida bo'ladi. Albatta, mana shu asarni o'sha konsertda ijro qilaman. Albatta, mana shu asarni ijro qilaman. Sababiki, buni yaxshi o'sha baribir bunaqa asarlarni ijro qilish kerak, dunyoga tanishish kerak. Bizni musiqalarimiz, bizning asarlarimiz hech bir davlatning asaridan kam emas. Tan olish kerak buni. Telefonlashganimizda Ramiz aka aytdilarki, repertuarni o'zim juda ajoyib qilib tanlab boraman, hech xavotir olmang deganlarida mana shu asarlarni nazarda tutgan ekanlar, juda ham ajoyib. Allaqachon ovozli xabarlar kela boshlabdi. Albatta, javob berishni boshlaymiz demak. O'zimizning savollar ham qolib ketdi. Muxlislarimiz ajoyib savollar. Marhamat, ovozli xabar. Ko'p bo'ladi aka. Men eshitmayapman. Hali hech kim eshitmadi shekilli. Ovozli xabarga navbat beramiz yoki yuqoridagilar. Men ham eshitamanmi ovozli xabarni? Eshitmaysizmi hali? Yo'q. Allaqachon berib bo'lishdi. Demading. Biroz kichik texnik nosozlik bo'lganga o'xshaydi. Atayin qildik kerak bo'lsa. Chunki jonli efirga ishonishmayapti. Chunki mana shunday ajoyib ijrolar bo'lyapti. Yo'q. Yo'q, bu jonli mana hattoki mana bu hozir Gulyus singlimiz albatta mana bu ajoyib choylarni quyib berdi. Allohga ming shukr. Mana shu choylar bilan xudo xolasa mana shu konsertimizni, mana suhbatimizni juda ham bir go'zal davom ettiramiz degan umiddaman. Ajoyib. Bunday ajoyib marom yetkazibdi-da ijrolar. Albatta. Men ham agar hozir bilmaganimda shoshma bu fonogrammami yo ijro jonli ijromi deb ikkilanib qolgan bo'lardim agar. To'g'risi aytsam o'zim ham ishonmayapman. Sababiki hozir mana hozir yurtimizda oldimizda mana juda ham ajoyib tadbirlarimiz bor. Xudo xohlasa mana bu 8-mart ayollar bayrami, qolaversa undan keyin Navro'z bayramlari. O'shalarga tayyorgarliklar bilan hozir shunaqangi bir avjiga chiqqanki, ertalabdan bugun mana o'sha konsert dasturlarimizga tayyorgarliklar bo'lib, o'sha kerakli insonlarga topshirdik, o'sha dasturni topshirdik. O'shalar bilan bo'lib, hattoki charchashimizga qaramasdan bilasizmi, Alloh buyuk mana shunaqangi bir ajoyib charchoqlarimizni chiqarib, mana shu studiyaga kelganimizdan keyin hamma narsa esimizdan chiqib ketdi. Hozir men o'ylaymanki, yomon chiqmadi asarimiz ijroga. Albatta, albatta. Lekin repetitsiya jarayoni ham jonli ijroda bo'ladi. Albatta, albatta, albatta. Hozir yurtimizda hamma mana shu tadbirlarimiz hammasi jonli ketmoqda. Allohga shukr qilamiz, biz buni anchadan beri orzu qilgandik. Mana shu hozir tadbirlarimiz endi sekin-sekin bir joyiga tushib bormoqda. Haqiqiy san'atkorlar sahnada qoladi. Endi o'sha har xil men haligi nima desam ekan, endi hozir birovga hech qachon yomonligi yo'q. Endi baribir sahnada haqiqiy sahna bu mard maydon deydi-yu. Sahnada o'sha martlar qolish kerak. G'albir ko'tarilyapti. Albatta. Haqiqiy iste'dodlar qolmoqda. Allaqachon bizga savollar kela boshladi. Eshitamiz. Undan oldin aytmoqchi edimki, o'sha bir narsa esimga tushib ketdi. Bir gal Ramiz aka bilan mana shu media markaz binosida intervyu olgan edik. Bir qo'shiqdan, bir ariyadan ijro qilib berdilar. Media markaz binosining 4 qavati shu darajada esimda bor. Aksiyadorlarga yangilar afasida hattoki qandillar qimirlab ketdiki, hamma yugurib chiqdi 4 qavatda ishlayotgan insonlar. Juda ajoyib bo'lgan edi, o'zimiz ham hayratda qolgandik. Endi bilasiz, o'sha paytlar ovozimiz zo'r edi-da endi baribir. Shunaqa deydi-yu. Hozir ham juda ajoyib chiqdi. Demak, savollarni birin-ketin boshlab yuborsak bo'ladi. Bizni Jenis Bekpiyazov tomosha qilyaptilar, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist. Yaqin do'stim, hamkasbim Ramizga sog'lik, omonlik, ulkan muvaffaqiyatlar tilayman. Yuksak ehtirom. Ila? Ehtirom, yuksak ehtiromga ega inson, hurmatga ega inson debdilar. Rahmat, Jenis Bek. Sog' bo'ling, iloyim Jenis Bek. Mana bugungi ijroing, mana bugun mazza qilib eshitdim. O'sha sahnada hozir mana repetitsiya bo'lyapti, aytdim-ku, bayramga tayyorgarliklar jarayonida mendan oldin Jenis Bek chiqyapti. Juda ham bir go'zal fransuzcha o'sha Parij oqshomlari degan bir ajoyib kompozitsiya bor. O'shani ijro qilmoqda. Hattoki hammaga qiziq bo'ladi. Hattoki o'sha qo'lida o'zi musiqa asbobi bilan chiqib, o'sha asarni o'rtasida hattoki chalib bermoqda o'zi. O'shaning uchun men o'ylaymanki, Jenis Bek senga omad tilayman aka. Demak, yurtdoshlarimizga ham sovg'alar bo'ladi tadbirda. Jenis Bek aka ham Fayzli oqshom dasturida mehmon bo'lganlar. Rahmat Jenis aka. Rahmat Jenis aka. Xo'p, endi maktab davrida qanaqa o'quvchi bo'lgansiz degan savol kelgan. A'lochi, o'rta yoki to'polonchi, shoh. Ohangaron shahridan 3-maktab 9-sinf o'quvchisi Davletov Bunyodbek.
bilasizmi, buni hozir agar misol uchun yolg'on gapiradigan bo'lsam, bu juda ham yomon. Sababiki, inson har doim to'g'ri gapirish kerak. Bizni chunki mana shu narsaga o'rgatgan ota-onamiz, Allohga ming shukr. O'qish jarayonida men to'polonchi bo'lmaganman. 5 ga o'qimaganman. 5larim turlarimga qaraganda ko'p bo'lgan, lekin u 5 ga kirmaydi. 5 ga o'qiydigan bolalar faqat 5 olish kerak, hamma fandan o'qish kerak. Meniki to'r olib qolsa yig'lab o'tiradi. Albatta. Endi turlarim bo'lgan, lekin men 3 ga o'qimaganman. 4 o'sha 4 plus deydi-yu, 4 plus o'sha 5 minus ga o'qiganman. Xudoga ming shukr qilamiz. Juda ham bir tashkilotchi inson bola bo'lganman. Yoshligimdan o'sha qanaqadir bolalarni, o'sha qanaqadir tadbirlar bo'ladimi, qanaqadir birlashtirib hammamiz qolaversa, bilasizmi, o'sha biz men o'qigan paytimda o'sha Jizzax viloyatining Do'stlik tumanida 7-chi o'rta maktabda o'qiganman. Yonimizda mana bizda hozir mana 12-chi savxoz, 13-chi savxoz degan narsalar bo'lganda oldingda, bilasizmi, 11-chi savxoz degan narsalar bo'lgan. O'sha hattoki boshqa qo'shni savxozlarga borib, qo'shni mana o'sha tumanning o'zida boshqa aligilarga borib, savxozlarga borib, hattoki o'sha bolalar bilan do'stlashib, hattoki o'shalar bilan birgalikda futbol o'ynab, qanaqangi tadbirlar qilib, o'shalar hammasini to'g'risini aytadigan bo'lsa, mana shu o'rtoqlarimiz bilishadi, o'shanaqangi bir inson bo'lganman. Xuddi aytdingizki futbol deb. Futbolga qiziqishingiz haqida bilasiz. Qaysi jamoaga muxlissiz? Bilasizmi, buni hamma bilsa kerak, mana oxirgi paytda hamma bilyapti. Hozir yaqinda bir uchrashuv o'qiganmizda o'sha Westminster universitetda hamma bolalar bilar ekan, bittasi aytadi, sizga Instagramda yozganman deydi. Men hayron qoldim, lekin siz o'shanda aytuvdingiz, menga ancha sharhlab bergandingiz komandalarni deydi. Bilasizmi, men to'g'ri, oldin yoshligimdan o'sha Alessandro Del Piero degan italiyalik buyuk o'yinchi hozirgacha mana hayot bo'lgan o'sha Alessandro Del Piero, Ibrahimovich, Zinedin Zidan, David Trezeguet fransiyalik o'yinchi, o'shalar hammasi bitta komandada jamoada o'ynaganda, Juventus jamoasida o'ynaganda, o'sha paytdan yoshligimdan Juventus komandasiga o'sha muxlislik qilganman. Endi bilasizmi, inson endi katta bo'lgandan keyin baribir anolari o'zgarar ekan, futbolni ko'raman. Aynan hozir bitta komandaga men muxlislik qilaman deb ayta olmayman, sababi hammasini yaxshi ko'raman. O'sha Manchester futbolga muxlis. Ajoyib, ajoyib. O'sha bilasizmi, haqqoniy futbolga, haqiqiy chiroyli futbolga. Sababiki hozir mana Juventus hozir ancha, misol uchun, o'sha Chempionlar Ligasida kuchlilar safidan sal pastroq o'rinda turibdi. Buni tan olish kerak, sababiki endi professional shaharlashga o'tib ketdi. Men hozir o'zim agar futbolni shaxlaydigan bo'lsam, opera qolib ketishim mumkin. O'shani futbolni yaxshi ko'raman. Ajoyib komandalarni o'sha Manchester United, Real Madrid, Juventus, Bavariya, Barselonani ham aytib o'tdim. Barselona hozirgi krizisdan chiqib ketadi, xudo xohlasa Barselonani ham yaxshi ko'ramiz. O'shalarni muxlisimiz, yaxshi komandalar. O'ylaymanki, futbolga muxlis bo'lgan o'smir yosh yigitlar atrofda yurgan bo'lsa, ular ham darrov ekran qarshisiga yetib kelishdi. Ramiz akadan bu so'zlarni eshitib, bemalol savol berishim mumkin muxlislarimiz, agar futbol masalasida bo'ladigan bo'lsa. Ko'plab ko'rik tanlovlarda ishtirok etasiz. Noqulay vaziyatga ham tushib qolganmisiz hech? To'rtko'l shahridan Rohatoy Bekchanova so'rayapti. Endi bilasizmi, ko'p, juda ham ko'p konkurslarda qatnashganmiz, o'sha musobaqalarda chet davlatlarda. Albatta, endi bilasizmi, avvalo insonni birinchi yonoga soladigan narsa, qo'rquvga soladigan narsa, hayajonga soladigan narsa bu vatan tuyg'usi. Sababiki butun biz chetga chiqqanimizda baribir bilasizmi, ko'zingizga hech nima ko'rinmaydi, faqat vatan ko'rinadi. Sababiki O'zbekistondan borganingizdan keyin baribir bir nimagadir ega bo'lib kelishim kerak edi o'sha yerdan. Sababi bormasam, ega agar bo'la olmasam, men o'zimni juda ham kechira olmaganman. O'sha shuncha konkurslarga borgan bo'lsam, faqatgina bir martagina o'rin ololmaganman, unda ham juda ham katta sabab bilan o'rin ololmaganman. Juda qattiq kasal bo'lib qolganman. Xitoyga borganimda, Ningbo shahriga borganimda, endi o'zim 21 kun qolib ketganman, juda ham katta konkurs bo'lgan, 21 kun qolib ketib, u yerda kasal bo'lib qolganman. Qolaversa, taomlari menga to'g'ri kelmagan, o'sha bilan bo'lib, juda ham yaxshi ijro qilganman. Birinchi, ikkinchi bosqichlarda juda ham yaxshi ijro qilib, uchinchi finalga kelganman. Finalda lekin, to'g'risini aytaman, yaxshi ijro qila olmaganman. O'shandan keyin men mag'lub bo'lganman. Buni boshimni ko'tarib tan olganman, lekin Allohga ming shukr. O'sha joyda Gran-pri olgan do'stlarimiz bilan, birinchi o'rin olgan do'stlarimiz bilan hozirgacha gaplashib turamiz. O'sha do'stlarim 2013 yilda Avstriyaga borganida, konkursga Avstriyaga, o'sha Linz shahriga borganida, o'sha Gran-pri olgan do'stlarim lekin o'rin ololmagan, lekin men ikkinchi o'rinni olib kelganman o'shanda. Lekin juda sog'lik tufayli men, to'g'risini aytsam, ovozlarim qanaqadir shamollab qolib, havo yoqmasdan ovqatlar yeyolmay qolib, kuchim bo'lmasdan 21 kun, to'g'risini aytish kerak, oxirgi bir hafta choydan boshqa narsa yemaganman, sababi ovqatlari umuman menga yoqmagan, qanaqadir ko'nglim aynib, juda ham yomon ahvolga tushib qolganman. O'shani bilan o'zim bilaman, buni bu kunlarni eslagim kelmaydi, lekin bir marta mag'lub bo'lganman, lekin haqqoniy mag'lub bo'lganman, lekin tan olishim kerak buni.
Buni balki bilib bo'ladimi? Boshqa taomlar balki raqiblaringizdan. Yo'q. Shunga faqat shu yoqtirmagan ovqatlardan deb. Yo'q, sababi bilasizmi? Endi Xitoyni bilasiz, taomlari juda ham bir qanaqadir bizni mana misol uchun baribir O'zbekistonni butun dunyo biladi. Misol uchun go'zal shaharligini, go'zal taomlar, misol uchun ajoyib bir-biridan ajoyib taomlar borligini biladi. Menga yoqmagan taomlar yoqmagan. O'sha taomlardan kasal bo'lib qolganman. Bilasizmi, inson o'sha taom yaxshi bo'lmaydigan bo'lsa, agar darhol kasal bo'lib qolishi mumkin. O'sha taomlar yoqmasa kasal bo'lmaydi. Albatta, kuchim qolmay qolgan sahnaga chiqish ham hatto kuchim bo'lmagan. Opera uchun juda katta kuch kerak, to'g'rimi? Albatta, fiziki kuch ketadi baribir bizga, energiya ketadi. 2-3 soatlab spektakllar ijrolaridan so'ng, katta konsertlardan so'ng qancha vaqt davomida dam olishga to'g'ri keladi? Bilasizmi? Endi har bitta inson har xil dam oladi-da. Har bitta inson har xil dam oladi. Buni misol uchun ko'plar aytadi, ko'p ovqat yeb sahnaga operachida ko'p kuch bo'lish kerak, deydi yoki bo'lsa ko'plari ko'p uxlash kerak. Endi ko'p uxlasangiz yaxshi, albatta ovozingiz dam oladi, lekin ishlaringiz ko'p bo'lib, ko'p uxlay olmasangiz nima bo'ladi? Ovoz dam olmasa, demak siz sahnaga chiqmasligingiz kerak emas-ku, baribir chiqishingiz kerak, to'g'rimi? Lekin harakat qilamiz, har doim harakat qilamiz. Endi avvalo qo'limizdan kelgancha formada yurishga harakat qilamiz. O'sha o'zimizda mashqlarimiz bor, o'sha mashqlarni qilib yurishga to'g'ri keladi. Har doim harakat qilamiz. Lekin baribir nima desam ekan, uyqu bu baribir ovozga foydasi bor. Agar o'z me'yorida uxlaydigan bo'lsangiz, buni albatta foydasi bor. Endi spektakldan keyin mana misol uchun kecha spektakl aytgan bo'lsam, agar misol uchun siz bugun ko'rsatuvga chaqirsangiz, men buni misol uchun rad eta olmayman, kelaman. Sababiki harakat qilaman, chunki sababi endi men kecha spektakl aytib qo'ydim, men bugun ko'rsatuvga borib dam olishim kerak deb deyish ham bu noto'g'rilikka kiradi. Lekin chet davlatlarda agar bilsangiz, misol uchun nimaga opera konsertlari mana 3 kunlab, 4 kunlab bo'lmaydi, bilasizmi nimaga? O'sha fiziki kuch yetmaydi. Chunki ovoz paylari baribir bu soch o'zim o'sha chet davlatga borganimda, o'sha tomog'imni tekshirtirganimda menga kompyuterdan ko'rsatib berishganki, ovoz paylari soch tolasidan ingichka bo'ladi, o'sha svyazka deydi-yu, svyazka ingichka bo'lar ekan. Qolaversa, endi tenor ovoz buni hamma biladi, tenor ovoz juda ham bir nozik bo'ladi. Qanaqadir ozgina achiqroq ovqat yeb qo'ysangiz ham ovozingizga ta'sir qiladi. Ko'proq agar salgina sovuq suv ichib qo'ysangiz ham ovozingizga ta'sir qiladi. Ozgina deraza ochib qolib ketsa ham ovozga ta'sir qiladi. O'shaning uchun o'zimizni har narsadan o'sha shunaqangi narsalarga ehtiyot qilishga harakat qilamiz. Joylari bor ekan. Albatta, albatta. Lekin mana shunday bo'ladi-ku vaziyat. Issiq jon deymiz yoki bir pastroq bir natijani egallab qo'yishimiz mumkin, bir muvaffaqiyatga erishmasligimiz mumkin yoki ulgurmasligimiz mumkin. Umumiy bir yana ham takomillashimizga, yana ham o'zimiz ustimizda ishlashimizga bir sababchi bo'lar ekan-da shu narsalar. Shundan agar faqatgina to'g'ri xulosa chiqarsak. Albatta, albatta. Timur, bitta savol berib olsangiz, keyin yana ijrolarni eshitsak, so'rashyapti ijrolarni. Nomlanishi shunday bo'lsa kerak. Большое опера. Большое опера. Shousidagi ishtirokingizni miriqib kuzatganmiz. Qaysi obrazingiz o'zingizga eng yoqqani bo'lgan? Dilfuza 1725 raqamida savol ketdi. Bilasizmi, menga eng yoqqani o'sha aligi bo'lib chiqqan mana o'sha ispanski sarsuela ijro qilganman. Juda ham bir obrazlarda. O'zi agar misol uchun agar ko'rgan bo'lsangiz, o'sha ko'rsatuvni ko'rgan bo'lsangiz, bilasizmi, eng asosiy go'zal bir obrazlarni yashirish kerak emas, hammasini menga tayyorlashdi. O'sha soch pechoskalari ham, kiyimlarda zo'ri ham, o'sha kostyumlar, eng qimmat kostyumlarni hammasini bilmadim. Bu oldindan bo'lmagan, lekin menga o'shani berishdi. Bular hammasi buni ko'rsatuvdan keyin ham o'sha ko'rsatuvni jurilari, hakimlar hay'ati, qolaversa o'sha ko'rsatuvda butun jamoa, hammasi, hattoki operatorlargacha, hattoki o'sha organizatorlargacha hammasi gapirishdi, men haqimda gapirishdi, bir iliq fikrlar gapirishdi. Albatta, bu narsalarni eshitib men juda ham xursand bo'ldim. Butun o'sha ko'rsatuv davomida faqat o'sha Moskvadan rossiyaliklar hammasi men tomonda bo'ldi-da, bilasizmi? SMS-lar keladi, faqat Ramiz Usmanov. Rossiya men tomonga o'tib ketdi-da, bilasizmi? Juda ham bir xursand bo'ldim. Bundan albatta juda ham xursand bo'ldim. Endi albatta baribir o'sha singlimiz bu shouda juda ham yosh singlimiz edi, 17 yosh singlimiz edi, o'sha Kseniya Nesterenko degan. O'sha singlimiz baribir o'rni olish kerak edi, biz buni oldindan bilgan edik. O'sha singlimizga bir ovozdan biz anovni berdik, o'sha sovrinni berdik. Sababiki biz endi baribir men mana misol uchun xalq artistiman, shuncha konkurslarda, tanlovlarda g'olib bo'lganman. İşte o'rtoqlarim ham Qozog'istondan kelgan ham o'sha Qozog'istonda xizmat ko'rsatgan artist, Gruziyadan kelgan qizimiz ham o'sha kontraktlar bilan chet davlatlarda ijroqlar. Xullas, taniqli insonlar qatnashgan. O'sha faqat o'sha qizimiz juda ham yosh edi. O'sha qizimizga biz dalda berib, imkoniyat berib, o'sha qizga biz birinchi o'rinni berishga majbur bo'ldik. Haqiqatan. Menga o'sha eng yoqqan obrazim haligi bo'ldi. Boyagi bilasizmi, haligi
lige boru. O'sha hatto ki o'sha paytda gap so'z ham bo'lib ketdi. Biz aktyorni noto'g'ri tanlagan ekan Gollivudda dedi. Lige Spider-Man boru. O'sha lige o'rgimchak odam. O'rgimchak odamda chiqib lige formalar bilan shunaqangi bir juda ham lige qildim-ku. O'shanda juda ham bir lige bo'lib hammasi aytdiki, bu juda ham o'sha obraz yarashibdi shu insonga deb. Bir qarasang askar rolida, bir qarasang samuray obrazida, bir qarasang farishta obrazida chiqib keldilar. Yo, Batman-da adashmasam, Batman-da mamnaqang bu lige juda ham bir juda ham ajoyib bo'lgan. O'sha balak odam. Demak, o'sha obrazlarga taalluqli bir ijrolar yaratilganda, demak. Albatta, albatta, albatta. Azizakaga yuzlanmoqchi edim. Injiq emasmilar ijod vaqtida? Odatda konsertmeysterlar ijodda bitta bir kishi bilan odatda ko'proq ishlanadi, to'g'rimi Ramiz aka? Albatta. Repetitsiyalarda? Yo'q, Azizbek ukamiz endi hozir nima desam ekan, endi baribir juda ham yaxshi bir professional konsertmeyster bo'lgani uchun teatrimizda hali o'zi ko'p bo'lgan yo'q kelganiga, teatrimizga konservatoriyada ham o'zi ishlaydi, jurnalist bo'lib. Teatrimizga lekin shunaqa bo'lishiga qaramasdan o'sha kelgan paytlari agar adashmasam Aziz birinchi men bilan ishlading-a. Men shunaqa eshitib ko'rdim. Teatr kelgan paytlari shunaqa eshitib ko'rdim, juda ham bir qanaqadir hali baribir bilasizmi, erkak kishi mana chet davlatlarda ko'p marta borganimda, misol uchun konkurslarda o'sha mashhur ashulachilarga erkak kishilar chalganda, baribir erkak kishining qo'li qanaqadir pianinani baribir hali forte aytib chaladigan joylari borda, baribir endi ayollar chiroyli chaladi, gap yo'q, hali lekin baribir qo'llari nozik-ku. Ozgina baribir qanaqadir forte payt yetishmay qoladi-da. O'shaning uchun Aziz shunaqa eshitganimda, Aziz ertaga meni xonamga kirgan birga ishlaymiz deganman. Shu bilan keyin boshqachada bo'lganingizda savol. Bir biz o'tirgandik-da avval, konsertorda men chalganman, qaysidir tanlovda bular eshitib qo'yganlar. Keyin bir kun oldin srochniy hech qanaqa zanimatsiz bitta konsert o'tkazganmizda, to'g'rimi? Men chalasammi? Bu kishi srochniy qo'ygan, kelib turib chalganmiz, shu turishda repetitsiya, bez repetitsiya, promo chalganmiz, shu yerda birdan darhol chalgan. O'shandan keyin repetitsiya qilishimiz imkon bo'lgan, keyindan dars qilishimiz, keyin o'z taqdir taqozosi bilan mana teatrga ishga kelib qolganman. Qarasam bular bu yerda birga ishlab keyin davom etib ketganmizda. Birato'la xalq artisti bilan opera yulduzi bilan boshlabsiz. Hozirgi kunda lekin o'sha hamma biladi, teatrda o'sha ko'proq men bilan dars qiladi. Sababiki o'sha boyagi shartnomalarim bor. Yangi hozir bir spektakl ustida ish olib boryapmiz. O'sha bir yildan o'tib qoldi. Sitiyskiy vecherniy degan bu spektakl o'sha menga chet davlatdan taklif tushgan. O'sha spektaklni hozir birgalikda tayyorlayapmiz. Xudo xohlasa yaqin mana shu oylar ichida xudo xohlasa o'sha spektaklni men chet davlatda borib topshiraman, o'sha rahbarlarga topshiraman yo'qda, xudo xohlasa ular meni qabul qilgandan keyin inshaalloh o'sha spektaklni chet davlatda ijro qilamiz. Yashay, omad tilab qolamiz. Savollarni yoshga o'tsak ham bo'ladi, chunki savollarimizni berishmadi deb xafa bo'lib qolishlari mumkin tomoshabinlar, sizning muxlislaringiz. Agar hech kim qarshi bo'lmasa maylimi, sholto'lab oladigan bo'lsam. Marhamat. Hattoki choyninglarni ovozi ham hattoki jonlilikni bilish kerak-da, bilasizmi? Rahmat. Jonli bo'ladi. 0124 raqamidan Samarqanddan 72 yoshli Uroqov Nuriddin aka yozyaptilar. Assalomu alaykum. Ramizjonni turmush o'rtog'im Isoqova Roziya o'qitgan. Farzandlarim bilan birga o'qigan. Erishgan yutuqlarini ko'rib juda xursand bo'lib yuramiz. Yana ham omadlar tilaymiz. Iltimos salomimizni yetkazib qo'ying. Nuriddin aka, salomat bo'ling akajon. Umringiz uzoq bo'lsin. Juda ham xursand bo'ldim aka. Men hozir ozgina eslolmadim, agar telefon raqamingizni qoldirsangiz, xudo xohlasa men albatta sizga telefon qilaman chiqqandan keyin. Men balkim o'zingizni ham tanirman, balkim ko'rishgandirmiz. Agar sizni ayolingiz o'qitgan bo'lsa, mana ayolimni bu demak, men tanishim kerak. O'zingizni o'qitgan ekanlar ayollari. Isoqova Roziya opa, ustozingiz bo'lganmi mana shunday? Roziya opa degan. O'zi eslolmayman, qaysi fandan o'qitgan ekan? Konservatoriyadami yoki maktab davridami? Maktab davrida adashmasam, farzandlarim bilan o'qigan maktabda deganlar. Shu aytganingizdek qo'ng'iroq telefon raqamlarini qoldirsangiz, qoldiramiz. Albatta, SMS'ingizni ularga ham yuborib qo'yamiz Ramzaga. Albatta, uzoq bo'lsa nima bo'lsa ham. Umid bo'lsin. San'atning yana qaysi turiga qiziqasiz? Nurafshon shahridan Nilufar. San'atni yana qaysi turiga deganda, misol uchun nima deyish mumkin? Hozir san'at ko'r bo'lganimizdan keyin baribir hamma san'atni turlarini eshitaman. Bilasizmi? Estrada bo'ladimi yoki jazz bo'ladimi yoki o'zimizning milliy maqomlarimiz deb juda ham maroq bilan eshitaman. Xolaversa o'sha klassik musiqalar, mana misol uchun o'sha fortepiano konsertlariga mana yaqinda juda ham katta tadbir o'tkazdik, festival o'tkazdik Toshkentda. O'sha chet davlatdan ajoyib o'sha musiqachilar kelishdi. O'shalarning konsertiga hattoki hammasiga kirib maza qilib eshitib qoldim. San'atni endi bilasizmi, men o'ylaymanki hamma turi yoqadi.
Badiy san'at ham menga hali misol uchun rassomchilik yoki boshqa narsalar ham albatta o'sha haykaltaroshlik hammasini men yaxshi ko'raman, bilasizmi? O'zingiz ham aktyorlik mahoratidan darslar olib, teatrda baribir faoliyat yuritishda faqat opera emas. Albatta, albatta. Bizda kechinma bilan aktyorlik mahorati bilan ijro etishingiz kerak. Rejissyorlarimiz bor, albatta o'sha ustoz rejissyorlarimiz bor. Mana misol uchun shulardan bittasi mana Haydarali Qosimov bilan ko'p yillar birgalikda hamkorlik qilganmiz, ishlaganmiz. O'sha teatrda ishlaganda mana bu Maysarani ishi operasi, Maysaraning ishi operasidan bosh rolni ijro qilganman, cho'pon obrazini ijro qilganimda o'sha kishini juda ham katta mehnatlar singan, sababi o'sha sahnada sahna harakatlari, qolaversa hammasini menga o'sha inson o'rgatgan bu narsani albatta. Endi yuqoridagi hozir bermoqchi bo'lgan savolni boshda bersammikin yoki suhbat o'rtasida bersammikin deb o'ylab turdim. Endi bersam bo'ladi. Ya'ni mana qarang, ijrolar bo'lyapti. Opera haqida juda ham katta ma'lumotingiz bor. Ko'p-ko'p davlatlarda bo'lib, ularni e'tirofiga sazovor bo'lgansiz. Lekin aslida aytganimdek, juda tengdoshlaringizga qaraganda kechroq bu sanatoriyaga kirib kelgansiz va boshda kerak bo'lsa bu haqida uncha ma'lumotga ega bo'lmagansiz opera san'ati haqida. Mana endi biz ham endi men bilaman opera san'atini, lekin qani agar bizdan boshlaydigan bo'lsak, aytib. Yo, albatta bilasizmi, bu opera san'ati hech kimga sir emas, san'at janrlanishida eng qiyini. Ha. Bu opera san'ati eng san'at janrlanishida eng qiyini. Buni tan olish kerak, buni kitobda yozilgan. Agar kimdir men bilan tortishadigan bo'lsa, men bemalol o'sha yonib olishim mumkin. Bu professorlarning gapi ham, ustozlarning gapi. Haqiqatan san'at opera janri qiyin. Sababiki, boyaga aytganingizda, o'z aytganingizda faqat opera sahnada ijro qilish emas. Bu yerda misol uchun orkestr deyishingiz kerak. Partner bilan misol uchun duetingiz bor, partner deyishingiz kerak. Qolaversa, rol ijro qilishingiz kerak. Sahnada turib olib ashula aytish bu oson. Lekin o'sha paytda misol uchun shunaqangi bir spektakllar bor, bizga qo'yadi yonimizda, mana misol uchun mana bunaqangi bir ijro qilib turgan paytda o'sha siqilib turgan obrazni hozir ijro qilishimiz kerak. Yonimizda misol uchun hozir qo'yib qo'ygan bo'ladi. Shunaqangi bir spektakllarimiz bor, Dilorom degan spektakllarimizda shunaqa paytlari bo'lgan. O'sha hattoki shunaqangi bir obrazlarda o'sha sharobni olib, mana bunaqasiga ariyalarni ijro qilib. Bu bilasizmi, bu siz obrazda o'ynashingiz kerakmi yoki bu orkestrni eshitib hozir ashula aytishingiz kerakmi yoki bo'lmasam siz ovozni hozir ovozim ashula boshlaganimda xirilib qolmasakan deb nastroy qilishingiz kerakmi? Bu juda qiyin narsa. Bu yerda buni ikir chikiri ko'p. Buni hozir agar tushuntiradigan bo'lsam, bunga bir soat vaqtimiz yetmaydi-da, Timurbek. Mana buni lekin shuni aytish kerakki, opera san'ati haqiqatdan qiyin. Mana hozirda o'zida to'rtta misol uchun mana biz hozir bajardim. Ham orkestrda ishlayapman, ham rol obraz o'ynayapman. Mana shunaqangi siqilib turishim kerak. Hozir qolaversa keyin o'sha partnyorim kelsa, hozir partnyorim bu birdan bo'ladigan narsa emasda, misol uchun bu oson narsa emas. O'shaning uchun bunga yillar kerak, tajriba kerak. O'sha men boshida mana to'g'risini agar siz mana bilar ekansiz, kech kirib kelganman opera san'atiga, chunki ma'lumotim bo'lmagan, meni musiqadan ma'lumotim bo'lgan, faqat o'sha rubobni bitirganman. Keyin qolaversa o'zimiz o'sha maqom yo'nalishida ketaman, men maqomga topshiraman deb endi menda shunaqangi bir niyat bo'lgan, umid bo'lganda bu narsani. Lekin Alloh peshonamizga shuni yozgan ekanki, mana shu opera san'atkori bo'lib yetishdik, ustozlarimizni mana shu to'g'ri yo'llaridan ketib hech qachon adashmasdan Allohga ming shukr qilaman, shu ustozimni qo'liga kelib tushganimga. Mana O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan professor Abduxalil Abduqodirov qo'liga kelib tushganman konservatoriyaga kelganimda. O'sha inson meni hattoki men o'ylaymanki, bilmadim, shunaqangi bir kunga yetib kelishimga shu inson sababchi bo'lganda. Bu farzandiga ham bermagan haligi ma'lumotni bergan menga. Ajoyib. Ustozingiz ham tomosha qilib o'tirgan bo'lsalar, rahmat deymiz. Va mana shunday opera haqida yana savol. Italiya, fransuz tillarida kuylanadi asosan opera deyilgan. Italyan, fransuz, nemischa, ruscha operalar juda ham jahonga mashhur. Jahonga mashhurlari shu 4-ta 5-ta sanoqli. Eng mashhurlari. Endi italyancha ko'proq baribir. Endi va o'zbek tilida ham opera kuylash osonmi yoki chet tillaridami deyilgan. Endi bilmadim, endi fikrlarida bu doimiy muxlisingiz Iroda 7514 raqam egasi. Endi baribir o'zbekchasi oson bo'lsa kerak. Yo, bilasizmi nimaga desa, bilasizmi, agar misol uchun ijrochi agar professional bo'ladigan bo'lsa, professional bo'ladigan bo'lsa, uning uchun konservatoriyada ustoz yaxshi bo'lishi kerak. Mana bu hozir mana shu gapni aytib o'tishim, konservatoriyada ustoz yaxshi bo'lishi kerak. Nimaga, yana hozir ustozlarga kelamiz. Endi hozir yig'lab yubormasam kerak. Xohlasa, sababiki nimaga? Agar ustozingiz sizga o'sha o'zbekcha asarni ham, italyancha asarni ham, fransuzcha asarni ham, nemischa asarni ham, ruscha asarni ham agar misol uchun sizga to'g'ri yo'nalishda olib boradigan bo'lsa, agar o'shani bemalol ijro qilasiz. Shunaqangi san'atkorlarimiz bor, operachilarimiz bor, o'zbekcha asarlarni ijro qila olmaydi. O'zbek bo'la turib ijro qilganda o'sha ruscha asarga o'xshab qoladi yoki bo'lmasam o'sha nemischa asarga o'xshab qoladi. Sababiki qanaqadir o'zbek bo'la turib shunaqa bo'ladi. Endi talaffuz to'g'ri chiqmaydi. Talaffuz to'g'ri kelmaydi. Endi bilasizmi, albatta bu ustoz, endi bizni ustozimiz har xil o'sha mana shu yo'lda ikkalasini ham menda olib borganda, o'sha o'zbekcha ijro qilganda ham o'sha nolalari misol uchun mana
mana azizalarga bora Sulaymon Yodakovni o'sha maysaranish operasida cho'pon obraz bor, to'g'rimi? Kimdir misol uchun kel so'zlashaylik bir nafas. U kel so'zlashaylik bir nafas. Nozikni xolim o'rgilay. Tushunarlimi hozir? O'rgilay. A men o'rgilay. Yo'li to'la orzu xolos. Bu bu nima desam aka? Antivokal, qarshi vokalga qarshi bo'ladimi? Shunaqangi o'rgatadigan ustozlarimiz ham bor. Men bularni ustozlarni hozir yomonlamoqchi emasman. Endi hammasining o'zini yo'li bor, shkolasi bor, o'zining maktabi bor. Opera aytdimi, bu san'atlarning ichida bir agar kavlasangiz juda ham ko'p biraligisi kelib chiqadi-da, juda qiyin. O'shaning uchun ustozlar agar misol uchun o'rgatadigan bo'lsa, hozir mana bu singlimizmi, opamizmi, o'shanga aytmoqchimanki, o'zbekcha asarni ham ijro qilish bu oson emas. O'zbekcha asarni ham shunaqangi qiyinlari bor. Juda ham qiyinlari bor. Bu to'g'ri gapni savolni beribsiz. Rahmat avvalo savolingiz uchun. Bu o'zbekcha asarni ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Buni ham hamma ijro qila olmaydi. Agar hozir men bitta italiyalik o'rtog'imga hozir o'zbekcha asarni jo'nataman. Ha, agar adashmasam 2016 yil konsert berganimda butun o'sha do'stlarim kelgan, chet eldan do'stlarim kelganda, 6 ta 7 ta davlatdan kelganda, o'shanda oxirida o'shanda mana shu karnavalni vas qo'shig'imiz bor. Boyagi oqshom qo'nar gullar aro kuylar to'lib bulbul navo o'sha ashulamizni berganimda ular asarni go'zalligidan hammasi hayron qolgan. Lekin ijro nimaga qiyin deydi-da. Bu deydi, biz deydi, bittasi aytadi, men deydi, ver deydi, mana bu operasida mana bu ariya dilonani aytaman. Menga oson-ku, nimaga sen o'zbekcha ashulang qiyin deydi. Bittasi aytadiki, men deydi, mana bu deydi, fransuz kompozitorini Sharl Gunonni deydi, spektaklni aytaman. Nimaga menga qiyin bu deydi? Men aytaman, ey Bu o'zbekcha nima? O'zbekcha oson bo'lish kerakmi? O'zbekcha ham bu qiyin narsa, buni ijro qila bilish kerak. Nisbatan osondan tanlab bergandirsiz. Lekin men o'sha quloqqa bir tezda o'sha kiradigan, o'sha boyagi sluhga birdan o'rnashib oladigan mashhur ashul, hattoki o'zim konsertdan oldin bir 20 marta ijro qilib berdim o'shalarga. Mana shunaqa deb oxiri lekin sahnaga chiqib ijro qildi. Muxlislarimiz to'g'risini aytadigan bo'lsa, hammasi turib qarsak chalib, agar o'sha konsertni ko'rgan bo'lsanglar, agar televideniyada bor bo'lsa kerak, adashmasam, o'shanda muxlislarimiz o'sha ijro qilganda, chet davlatdan kelib o'zbekchasini ijro qilganda, hamma muxlislarimiz turib zalda katta-katta insonlar bor, hammasi turib chapak chalib olgan. Juda xursand bo'lganman. Yashang. O'zbek tilidagi asarlarni, maqomlarimizni go'zalligini e'tirof eta turib, mana shu savolni ham o'qib ketsam, 0640 raqamidan kelgan. Sizning maqom ijro etganingizni ham eshitganmiz. Hirgoya qilib berishning iloji bormi, deb so'rayaptilar. Yo'q, endi maqom ijro qilganimni bilmadim, qayerdan eshitgan bo'lishingiz mumkin, lekin men o'zim maqom ijro qilgan bo'lishim mumkin, uyda yoki bo'sh o'tirib. An'anaviy qo'shiqlar nazarda tutilyapti shekilli. O'sha ijro qilgan bo'lishi mumkin, lekin siz eshitgan bo'lishingizni bilmadim. Kim hozir kim savol berdi? 0640 raqam egasi. Sizlar yozilmagan. Ishxonamizdagi mabodo eshitmasligiga eshitib qolib. Chunki hozir to'g'risini aytishim kerak, bugun mana ustoz san'atkorimiz akamiz Soyib aka Niyozov bilan o'sha tadbirda bugun ko'rishdik. Ancha sahna ortida ancha hangoma qildik. O'sha insonning ashulalarini juda ham ko'p eshitganman, o'sha maqomlarini eshitganman. Ovozi juda yoqqan o'sha paytda u insonlar meni juda hurmat qiladi. Bugun aytayapti, siz mana bunaqa ijro qilyapsiz, hozir eshitib lekin hozir men to'g'risini aytadigan bo'lsam, men hozir qanaqa sizga ijro qilib berishim mumkin, hozir o'zim xayolimga kelmayapti. Sababiki an'anaviy maqom bilan an'anaviy ijro bilan klassika bu ikkalasi ikkita yo'lda-da. Hozir bittasini boshqacha nafasda ijro qilish kerak, bu klassikani boshqacha ijro qilish kerak. Agar men hozir maqom ijro qiladigan bo'lsam, keyin klassika ashulalarga ozgina qiynalib qolaman, lekin sababi bu aniq bo'ladigan narsa. Kozim Qayumovning o'sha yor keladi ashulasini bolaligimda bolaligimda chalib ijro qilganman deb aytgan. Hozir ham qiynalib qolganlari bor. Yodda qolgan mana misol o'sha paytda yosh bo'lgan biz endi bilmadim 5 yosh bo'lganmizmi 6 yosh o'sha yor keladi ye doda yor vafodor keladi darararan deb qo'yardi o'rtasida sevgisini bizga bag'ishlab doda nolmay anor keladi o'shalarni endi albatta buni ijro qilganmiz keyin nima ko'p ashulalar ijro qilganmiz endi baribir bolalikni qaysi inson eslashni xohlamaydi albatta bilasizmi agar siz agar haqiqatdan maqom eshitmoqchi eshitgingiz kelayotgan bo'lsa mendan albatta boyaginaqa telefon raqamimni albatta qoldirishimga to'g'ri keladi sababiki maqom ham bu birdan kelib ijro ketadigan narsa emas bizni maqomlarimiz bu juda qiyin narsa buni to'g'ri tushunish kerak opera singari bu ham murakkab narsa bu juda qiyin narsa buni tagiga yetish kerak ma'nosiga yetish kerak agar siz agar haqiqatdan mendan eshitmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz mayli men hech bo'lmasa menga bir ozgina vaqt bering o'sha 5 kunmi 10 kunmi vaqt bersangiz men ozgina bo'lsa ham ishxonada mashq qilishim kerak o'sha yo'llari balkim esimdan chiqqan 20 yil bo'ldi aytmaganimga maqom ashulalarni balkim eslab olsam balkim sizga o'sha mashhur ashulalardan misol uchun ijro qilib berishimgan bo'lsam kecham tong otding chiqdi quyoshim o'shalarni ijro qilib berishim mumkinmi balkim endi maqom ham bu oson narsa emas qiyin endi qo'ldan kelgancha mana san'atkorning mas'uliyati professional ijodkorning javobi bo'ldi rahmat Ramiz aka, muxlislardan yana ijrolar so'rashyapti. Ijro qilamiz. Mayli,
juda ham endi mana boshida o'zbekcha bilan boshladik. Keyin o'sha rus xalq qo'shiqlaridan endi hozir o'sha nima desam ekan, ko'plar chet elga borib o'sha konsertlarda ijro qilganimda o'sha hattoki o'zbekligimga ham ishonmaydida ko'plari. O'sha italyans deb chaqiradi. O'sha o'tog'larim bor. Hozir-hozirgacha sen Italiyada o'qiganmisan, yashaganmisan, yo sen u yerda stajirovka qilganmisan deydi. Men aytamanki, yo'q, men O'zbekistonda tug'ilganman, O'zbekistonda o'qiganman, O'zbekistonda yashayman, lekin chet davlatda ashula ijro qilaman, spektakl deyman. Lekin qanaqasiga buni italyanchani shunaqangi bilan o'qlasan, bu sof talaffuz etsangiz kerak balki. Men aytamanki, endi bilmadim. Men buni boyagi albatta bu ustoz aytayapman, ustoz o'sha narsaga yo'lni to'g'ri bergan, o'sha hammasini harakat qilgan.